Savol bo'ldi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga. Ya Rasululloh, meni jannatga olib kiradigan, meni do'zaxdan uzoq qiladigan amalni o'rgating. Rasululloh aytdilar, ro'zani o'zingizga lozim tuting. Chunki u amalga teng boshqa amal yo'q. Haligi sahoba ikkinchi marta meni bir amalga buyuring deganida ro'zani o'zingizga lozim tuting, chunki unga teng bo'lgan boshqa amal yo'q dedilar. Ramazon oyi keldi birodarlar. G'animat bilaylik. Imom Termiziyda keltiriladi, Ramazon oyining birinchi kechasi bo'lishi bilan shaytonlar va itoatsiz jinlar bog'lanadi. O't eshiklari berkitiladi. Ulardan biron eshik ham ochilmaydi. Jannat eshiklari ochiladi. Ulardan biron eshik berkilmaydi. Nido qiluvchi nido qilib, ey yaxshilik istovchi, shoshil, ey yomonliklarni istovchi, ma'siyatlarni ozaytir deydi. Do'zaxdan bandalar ozod qilinadi va bu har kecha sodir bo'ladi.